Barcha ga assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Sirojiddin Yo'ldoshev, siz Siroj ham kanalini ko'rib turibsiz. Aziz do'stlar, bugungi video roligimiz vlog bo'ladi. Men nima ish qilaman? Qayerda yashayman? Mana shu savollarning hammasiga batafsil video orqali javob berib o'tib ketamiz. Xo'p, bu esa bizda ishlayotgan joy bo'ladi aziz do'stlar. Fitness zalimiz, ya'ni biz fitness zalda ishlaymiz. Mana shu ko'rib turganingizda hozir eshiklarni yopib olaylik. Abitdan keyin 4 ta mana shu ishxonaga kelamiz. Ko'rib turganlaringizda mana bu bizda barimiz bo'ladi. Bu yoqda sportivni pitaniyalar sotamiz. Ochkimni ichib qo'y. Xo'p, ko'rib turganlaringizda mana ke sportivni pitaniyalarimiz bor. Hammasi mana shu zalga kelib İçip trenirovka qilayotgan bolalarniki suvlarimiz bor, gazsiz suvlarimiz, hamda xolodilnigimizda ham yaxlatilgan suvlarimiz bor. Jan unchalik yaxlatilmagan u. Ish qilib issiq emas. Mana bu yerda dam olish xonasi bo'ladi, xullas. Kelib kim dush qabul qilmoqchi bo'lsa, ya'ni trenirovkadan keyin yoki bo'lmasa charchagan holatda mana shu divanda o'tirib bemalol damini olsa bo'ladi. Tez va yaqin kunlarda mana bu yoqda bitta televizor olamiz. Bemalol televizor tomosha qilib o'tirib o'rab damini olib. Bu yoq esa bizda razdivalka bo'ladi. Razdivalkamiz mana keyin mana shunday holatda 22 ta opshish shkaflar bor. Достаточно bo'ylayman bu. Bu yoq esa dush bo'ladi. 2 ta dushimiz bor. Issiq, sovuq suv hammasi keladi. Trenirovkadan keyin mazza qilib cho'milsa bo'ladi. Hamma usloviyalarimiz yaxshi. Issiq, sovuq suv keladi. Nasos qo'yilgan. Ketdik bo'lmasam zalimizga o'tamiz. Zalimizga kelganda birinchi o'rinda nima ish qilishimizni hozir biz sizga ko'rsatib beramiz. Xo'p, zalga kirib kelganimizdan birinchi o'rinda 2 ta konditsioner qo'yilgan zalga birinchi konditsionerimizni qo'shamiz. 2 soatlardan keyin o'sha odamlar kelib boshlaydi bu yoqqa. O'shangacha zalda yaxlatib qo'yishimiz kerak. Kechqurun uyga ketganimizcha, ish vaqtimiz tugagandan keyin ketganimizcha mana bu konditsionerlarimizni o'chiramizda, mana bu 2 ta okoshkamizni ochib qoldiramiz. Shtobi havo aylanishi uchun. Bunisini ham yoqib qo'yamiz. Xo'p, endi esa katta konditsionerimizni qo'shamiz. Hamma yoq bardak bo'lyapti, toz bu yoqlarni yig'ishtiramiz. Zalni tozalaymiz. Mana bu konditsionerimizni qo'shdik. Endi esa yaxlashini kutamiz. Va bu yoqlarni pollarni hozir artib chiqamiz. Mana bu narsalarni hammasini joy-joyiga qo'yamiz-da. Pollarimizni artib chiqamiz, top-toza qilib qo'yamiz. Xo'p. Hozir sraz olib oltaylik mana shularni. Video rolikdan uzoqlashmay tursanglar, sportivni pitaniyalarimizda ham foyda ziyonlarini bilib olasizlar. Bu yoqlarni polni tozalab bo'lganimizdan keyin sportivni pitaniyalarimizda ham ichamiz va trenirovkani boshlaymiz. Hozircha toshlarni olib taylaylik joy-joyiga. Birinchi o'rinda tozalik hamda savam jonlik. Tozalik bor joyda baraka bo'ladi. Takshito zalni o'zimizni uyimizdek yaxta qilib qo'yamiz va top toza qilib qo'yamiz. Shtobi odamlar kelganda ham приятный bo'lishi uchun. Mana shu tozalikka bor kuchimizni beramiz. Agarda Qashqadaryo Nishon tumanida trenirovka qilishni xohlagan yigit qizlarimiz bo'lsa, marhamat bemalol kelishi mumkin. Bu zalimiz abitgacha ayol qizlar uchun bo'ladi va abitdan keyin jigitlar uchun bo'ladi. Bemalol kelib trenirovka qilib qizlarimiz qomatini, yigitlarimiz figurasini sportivni holatga kelib, ya'ni chiroyli holatda figuralarni to'g'rilasa bo'ladi.
Xo'p, bo'lmasam bo'ldi mana ki. Salgina obobkamizni qilib tayladik. Endi pollarni polnisda bitta tozalab o'rtamiz. Ha, mana bu yerda qolib ketibdi. Pollarni polnisda tozalab o'rtamiz. Keyin sizlar bilan sportivni pitaniyalarimiz haqida suhbatlashamiz. Olmasam bizden uzaklaşmayın. Videoroluk olsun ki bitti paylaşık için like'ını basıp koyuşları yeni sorup bulanız. Ayrıca dostlar, şimdi ise spor uzaklarımız hakkında nasıllar ki özgüne malumat verip uçuk etsem. Bunumuz basa buladı. Hem de S4 ve Amino ve Arginin hem de L karnitin buladı. Hop, kililayın L karnitinden boşlayalık. Bu L karnitin kimge ve nimage gerek. L karnitinimiz simiz odamlar için, yani ağırlayman degen odamlar için buladı. Bu narsa L karnitin 1500 buladı. Bunu 3000 yiyen bu. L karnitin 1500 diye şahsa mani uzunu çıkanman. Bu narsa yiganingizda, yegan ovqatingizda tez hazm qoradi, ya'ni oshqozoningizdagi narsalarni parchalab yuboradi va ishtahangizni bug'ib qo'yadi. Parhez qilasiz buni ichganingizdan keyin bizatini. Shuning evaziga bittasini ichsiz, men shaxsan o'zim mana shuni bittasini ichib 1,5 oyda ichiga 8 kilo vestaylaganman mana shuni ichib. Hech qanday ziyon yo'q bu narsani. Bu narsani ichida ham energetika bo'ladi. Bu narsani ichasiz, energiya beradi sizga. O'sha energiyalarni evaziga ichingizdagi jirlarni eritib olasiz. Ya'ni qorinda asosan qorinda jir yig'iladi. O'sha jirlaringizni eritib olasiz. Obязательно trenirovka qilish kerak. Bu pitaniyalarni ichib divanda yotgan bilan hech qanday o'zgarib qolmaysiz. Faqatgina trenirovka jarayonlarida ichilayotgan narsalar bo'ladi bu L-karnitin va boshqa pitaniyalarimiz ham. Endi pitaniyalarni turi ko'p. Hozir biz zalimizda bor narsalarni sizlarga ko'rsatyapmiz va L-arginin bo'ladi bu narsa. L-argininimiz bitta pochkada 100 dona bo'ladi. Har kuni trenirovkada 2 dona, 2 dona ichasiz. Hatto trenirovka qilmagan kunlaringiz ham yotishdan oldin bu narsani ichib uxlaysiz. Ya'ni bu qoningizni tez aylantiradi va trenirovka vaqti pump bo'ladi. Pump nima u? Pump shishasiz. Bunu şişasız. Şişken vaxtiyiz. Mana ki basa buladı. Mana bu basamız buladı. İçine kursatıp koyu. Bana bir de koşuldu. 700 gram suya tayarlanıp trenirovka vaxtı içip içip trenirovka kılınadı. Mana ki basamızı hazır tayarlanıp koydum ben. Bu el arginin şişir adımı. Bu basanı trenirovka vaxtı. Vabşeyde trenirovka kılıyetkenizde her bir insan biladi ki badanı şişadı. Kolları hem şişadı, gurtları hem şişadı, hemme yok şişadı. Bana bu basanı içip içip trenirovka kılınsa bu uşa şişken kolatta uşlap kolatı. Bastanavliyini mıksa biladi. Bu şişken vaxtı uşlap kolatı. Hop, güdeye maşhur bugün S4 energetik. Energetik bu ne için içiladi degan dostlarımız dikkatli gel. Misol uchun ishdan charchab kelasiz yoki bo'lmasa trenirovkaga kelasiz, sizda umuman trenirovkaga xohishingiz bo'lmaydi, ishlagingiz kelmaydi-da xullas. Bundan ham xuddi shunday 100 gram suvga qoshiqchasi bor. 100 gram suvga ana shundan bitta qoshiq ichiladi. Ya'ni suvga tayyorlab ichasiz. 15 minut ichida sizga ta'sir qilib boshlaydi. Vabshe zver bo'lib qolasiz uni ichganingizdan keyin. Bularning ichida hammasida vitaminlar bor. Bularning ichida hammasida vitaminlar bor. 2 soat, 2,5 soat, 3 soatga yaqin mana shu sizni trenirovka qildiradi. Ya'ni xohishingiz bo'lmagan holatda ham uni bitta ichasiz. Sizni xohishingizni shunaqa oshiradiki, o'zingiz bilmagan holatda trenirovka qilaverasiz. Hiç qanday ziyon yo'q narsalarni. Va eng asosiysi amino bas 8000. Aminoni o'zi hammasi zo'r bo'ladi. Bu hozir yangi chiqqan eng yaxshi amino 4.2 bo'layotgan bo'lsa, bu 4.2 dan keyingi chiqqan holati ikkalasi bir 4.2 bilan, lekin bu
to'rtta ikkidan ko'ra yaxshiroq sifatli chiqqan hozirgi kunda bu. Bunda ham xuddi shunday. Trenirovkadan oldin 2 dona ichasiz va trenirovkadan keyin 2 dona ichasiz. Mana shunaqa tabletkalar bo'ladi. Trenirovkadan 15 minut, 20 minut oldin, maksimum yarim soat oldin ichasiz. Trenirovka vaqtingizgacha oshqozoningizda bular hazm bo'lib ketishi kerak. Bu nima deyishingiz mumkin? Buni tarkibida go'shtlar bor, tuxumlarni oqsillari bor. Ya'niki siz nima yeb ichsangiz, kaloriyali narsa yeysiz, misol uchun tuxum yeysiz, go'sht yeysiz va boshqa narsalar yeysiz, kaloriyali, yaxshi-yaxshi narsalar yeysiz. O'shalarni quritilgan varianti desa ham bo'ladi buni. Buni hech qanday ziyoni yo'q. Mana bu vitaminlarimizda hech qanday ziyoni yo'q. Ular sizga sportivni, ya'ni kuch bag'ishlaydi sizga. Fiziki kuch bag'ishlaydi sizga. Va buni ichida mana bu ikkita ko'rib turgan narsangiz, mana bu ichida bor. Ya'ni mana shu kapsulalarning ichida mana shularning hamma tarkibidan bor. Bu asosiysi trenirovka vaqti ikkita ichiladi va trenirovkadan keyin ikkita ichiladi. Bu hech qanaqa jir yig'maydi, faqatgina muskullaringizga go'sht o'stirib beradi. Faqatgina go'sht o'sadi. Bu narsalarni har bir trenirovka qilayotgan odam obязательно ichishi kerak. Chunki siz hech narsa ichmasdan faqatgina suv ichib trenirovka qilsangiz, sizning badaningiz shishmaydi. Badaningiz to'g'ri ozgina shishadi, bo'ldi, o'sha turib qotadi. O'sha yetarli tochkaga yetib keladi, to'xtaydi. Umuman o'smaydi. Bu narsalarni ichib obязательно trenirovka qilish kerak. Mana shu narsalar orqali sizning figurangiz, qomatingiz shishadi. Vitaminlarning tarkibi juda ham ko'p, turlari juda ham ko'p. Endi biz zalimizda bor narsalarni sizlarga ozgina bo'lsa-da tushuntirib beryapman. Hammasini tushuntirib berdim shekillida. Semiz odamlarga mana buni tavsiya qilaman. Bu narsani ichasiz, trenirovka qilasiz. Tushuntirib aytdim. Xo'p, bo'lmasa biz trenirovkani boshlaymiz aziz do'stlar. Trenirovkamiz sizlarga qiziq bo'lsa, qanday trenirovka qilasan va qanday trenirovkalar sizlarga qiziq desanglar, kommentariyada yozib qoldirsanglar, men xuddi o'sha sizlar bilmoqchi bo'lgan trenirovkalarni o'zim trenirovka qilib ko'rsatib beraman. Ya'ni yelkaga qanday ishlanadi, qo'lga va gurtga, oyoqqa, pressga. Xullas, qanday trenirovka sizlarga qiziq bo'lsa, yozinglar kommentariyada. Nasib bo'lsa o'sha siz har bittalaringni kommentariyalaringni o'qiyman. Har birlaringni fikrlaring men uchun juda ham qiziq. Bo'lmasa aziz do'stlar, hozircha bugungi video roligimizni yakunlaymiz. Aytib o'tganimdek, kommentariyada fikrlaringni yozib qoldiringlar. Sport bilan shug'ullaninglar. Sport bu sog'lik garovi. Har kim 20 minut, 15 minut yoki 1 soat vaqt topadi o'zini sog'ligi uchun. Sog'lom bu sport degani, sport degani bu sog'lomlik degani. Shuning uchun sport bilan shug'ullaninglar. Barchaga sog'lik, omonlik tilagan holda sizlar bilan Sirojiddin yo'ldoshi bo'ldi. Keyingi video roliklarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.